Sizlar bilan mana shu mahallalar bo'yicha gaplashamiz hamda kimda nima masalasi bo'lsa, kiritib olish, boshqa mana fermerlar o'tiribdi, fermerlar nima masalasi bo'lsa, hujjat bilan aytsalar, yozib olib, masalalarni yechib beramiz. Ha. Boshqa. Ha. Shu yatida o'shandik nima bo'ldi shu masala? Yatida yana u Sizniki yakka tadbirkor. Yakka tadbirkorlik 100 million kredit olmoqchilikda chorvachilik. Familiyasi? 50 qo'ldosh. Qo'ldosh aka, siz masalangizni olib, hujjatlarni ko'ramiz. Masala yo'q. Masalani imkon qadar yechib beramiz. Telefon nomeringiz? 97lik 556 83 84. 80 84. Bo'ldi, rahmat. Sizniki qaysi mahalla? Chovdir. Cho'dir. Ikkinchi. 17 millionlik kredit masalasida. Sizni familiya? Sharif Shok Mashrab Shokirovli. Mashrab. Telefon nomeringiz? 94lik 326 07 95. Hujjatlar topshirdingizmi? Yo'q.